O'zbekiston elektron ommaviy axborot vositalari milliy assotsiatsiyasi hamda UNESCO O'zbekistondagi vakolatxonasi bilan hamkorlikda tashkil etilgan seminarning birinchi kunida ishtirokchilar navbatdagi hujjatli filmni tayyorlash va uning mavzusi yuzasidan o'zaro fikr almashdilar. Ishtirokchilar tomonidan juda ko'p g'oyalar o'rtaga tashlandi. Ulardan biri tanlab olindi. Seminarning ikkinchi kunida ijodiy jamoa ikki guruhga bo'lingan holda hujjatli film tayyorlashga kirishdilar. Masalan, birinchi guruh Toshkent viloyatining Bo'stonliq tumanida joylashgan Taka yong'oq nomli qishloqni hayoti va bu yerdagi insonlar faoliyati haqida to'xtalgan bo'lsalar, ikkinchi guruh Yonar buloq haqida batafsil tasvirga olish ishlarini olib bordilar. Seminar treneri Jon Bell ishtirokchilar tomonidan tayyorlanadigan hujjatli film qiziqarli va noaxborot shaklda tayyorlanishi qishloqdagi insonlarning kunlik faoliyatini aks ettirishini tavsiya berdi. 5ta sigirim bor, chorvoqda klientim bor. Azandan sig'nanlar yopiladi, azangi choylarga tayin bo'ladi, kelinlar. Mazkur film ijodkorlari Taka yong'oq qishloq aholisining chorvachilik, dehqonchilik, asalarichilik, shuningdek, shu manzilda istiqomat qilayotgan insonlarning yoshi ulug'ligiga alohida to'xtaldilar. Yangasim 94-da deb. Ikkinchi guruh esa qishloqdan 5 km uzoqlikda joylashgan Yonarbuloq haqidagi g'oya ustida ish olib bordilar. Manzil nega Yonarbuloq nomi bilan atalishi, uning o'ziga xos xususiyati tasvirlarda aks etdi. Bu gal har bitta ishtirokchi alohida fikr, alohida g'oya va ko'rsatuv loyihalari bilan tashrif buyurishgani bu galgi seminarni yanada ko'tarinki hamda o'zgacha suratda o'tishida xizmat qilmoqda. Seminarning navbatdagi kunida ishtirokchilar montaj ishlarini olib bormoqdilar. Ular tomonidan tayyorlangan film 3-may kuni mutaxassislarga taqdim etiladi.